Мебель ничего расходы более того, мы за тахтами скидкесин чиказем, мы за мебель кушимчесин айтемиз. Мане в дару замизин штамповни, бьем уже фаргоны томанга чикети откан. Ага. Бу мане уж орзоро варианте. Инде мане бюлюсе. Бу янги чикто мо чирало чикте. Узио, кузио, хмай, бизде. Бизде кидкин чеге скидкин чего мае. Хар материалге конкретный ахемият бери ишкин леге. Мане бунгаем краскесин бир бошкача бежирим кылурганбыз. Бемолор мане йыгыштырылады, диван болады. Краскеси көчмас деге. Ага. Краскеси көчмас. 100 градуста пишады барды. 19 миллион иш бир пулду түшүрүп бүптүле. Оо. 100 доллардан кеш. Ана шакаңгы холат силерде булмасын. Хозир инде сурап дорвазаны жок дүткөн экен да. Клиент талап кылгени үчүн мана буну көпчүлүк кесек кылады. Дорваза көрүнүш бир хил, фасети бир хил дей берет. Жок, ичинде масаллыгыда иш катты. Assalomu alaykum Sardor Oskar, hurmatli tomoshabinlar. Sizga ishonchli darvoza ustalari kerak. Darvozani qo'yasiz, 5, 6, 10, 20 yildan keyin almashtirishingiz mumkin. Endi shaxs darvoza qo'yganda ishonchlisini qo'ymoqchi bo'lsangiz, men sizlarga Abduvoyt akamiz taklif etaman. 4-5 yildan ortiq ishlab kelyapmiz va xalqni oldida ham, sizlarni oldilangda ham yuzimiz yori. Xohlasa o'zlari O'zbekiston bo'yicha, u Xorazm bo'ladimi, Qoraqalpog'iston bo'ladimi, bu yoqdan Surxondaryo bo'ladimi, borib o'lchab olib, o'zlari ustunovka qilib berishadi. Eng qizig'i, siz chetda bo'lasizmi? Bemalol rasmga oling, tashlang, ko'rishingiz va ertaga xuddi o'sha darvozani uyingizda bo'lishini yoki xohlasangiz so'rilarni ko'rish imkoniyatiga egasiz. Assalomu alaykum. Ayta aka, o'zingiz ishor bilan. Assalomu alaykum. Men qadrdon ko'rinmadim, do'stlarim. Tinchmisizlar? Xudo xohlagan bo'lsa, mana yana yoz kunlarida chiroyli darvozalarimiz tayyor. Bag'da tayyor, pastda tayyor. Mana kachela karavotlarimiz, suv tarchalarimiz, hammasi, ha. Va xohlagan bo'lsa, endi bir darvozalarni etap-metap tushuntirib, ma'lumotini bersak. Barchasini beramiz va videoni boshlashdan avval bittadan like bosib qo'yasiz. Aka, keling, pastdagidan boshlaylik va keyin buni davom ettiramiz. Va oxirida kachelalar barchasini yozda mazza qilib yotishingiz mumkin bo'ladi. Gap yo. Pashti 3 qavat, bilasizlar. Pashti 3 qavat qilindi, deng. Umuman ursa ham ovozdan asorat yo'q. Bitta like bosib qo'yasizlar mana shu joyiga. Ko'ryapsizmi? Bu ozona muvozanat yo'q. Hisobiga bilasiz. Mana qaranglar, mana. Qimirlashini. Ko'ryapsizmi? Temirga temir tegyapti, shuni hisobiga olish kerak. Chunki o'yinchi hamma narsa eng oliy maqomdagisi bo'lgan. Aha. 3 qavatli darvozamiz. Chiroyli chiqibdi. Mana o'sha darvozani ochilmaydigan qism taxiyasi. Tepa taxiyasi bu. Ha, ochilmaydigan qismi. Aha. Mana oshnalarnikiga haqiqatda tushish qiyin edi. Aha. Darvozalar kichkina. Ha, abiyom kichkina. Ha, bunaqaga qilmaymiz. Hozir buni trilobus qilib ochiladigan qilib qilganman. Mana ochiladi. Taxmin ochiladigan bo'lganda. Aha. Balandligi ham juda katta emas. Azizxonnik sal kattaroq. Mana oshnalarniki o'ta kichkinada. Shuni hisobiga aka qilib bering deb turib oldilar. Bir xil bo'lsin, nima bo'lsa bo'lsin, bir xil. Rangi ham bir xil bo'lsin. Hamma narsa bir xil bo'lgan. Shuning uchun bularga ham o'sha bir xil qilib qildik. Mana buni ham. Qanchalik holatda 3 qavat pashti darvozamiz o'sha eng trendi. Darvozadan oldin juda ko'p qilganmiz. Hozir shugacha kunduzda ko'proq high-tech qilinayotganda endi bundan ham zakaz bo'ldi, mana bundan ham qildim. Kichkina bo'lsa ham epladik deyishyapti. Mana ko'rishlaring mumkin. Voyt aka, bu nech pullik bo'ldi? Bu darvozamiz kvadrat metri 1 million 700 ming so'mda. Mana 3 qavatli darvoza, orasi sklavata qo'yish mumkinlik qilib, ishlash kerak bo'lgan toza materiallardan ishlatilgan. Oshiq-moshiq ham o'sha eng yaxshisini qo'yilgan. Kesak yondorlarni shivellar qilingan. Krasochkaldan gruntovkalarni sochib, ana unda aktiv krasochkamiz. Xo'p, xolisi Farg'onaga izlaymiz. Hozir gruntovka jarayonlarini ko'rsatamiz. Sizlarga bitta narsani aytib o'tib qo'yaman. Yana bittadan aytib qo'y. Like bosishni unutmanglar. Like sizlarda bitta arzimas like'laring biz uchun juda ham qadrli va ushbu videomiz ko'pchilikka yetib boradi va shu orqali ishonchli mana darvozalarni zakaz qilib, xudo xolasa o'rnatishadi. Va uchun albatta bitta like bosib qo'yasiz. Endi O'zbekiston bo'yicha Qoraqalpog'iston, Xorazm, bu yoqdan Surxondaryo bo'ladimi, Toshkentmi, vodiymi, qizig'i yo'q. Bularda vodiy uchun bu yerda, xo'p, voha uchun u yoqda, narigi pastda sexlari ham bor. Qisqasi bemalol mana buyurtma berishlaring mumkin. Faqat mana shu nomerga, shunday aloqaga chiqib, Telegramdan shunday katalog deb qo'ysangiz bo'ldi, rasmlarni tashlab berishadi va ko'rib-ko'rib tanlab, narxlarini kelishib olishingiz mumkin. Narxlar agar arzonlaydigan bo'lsa, voyt aka gapingizni bo'ldim. Arzonlaydigan bo'lsa, bu yuqolashaveradi. Haligi kimdir va'da qilib 10 millionga qilib beraman desa, akalar ozgina shoshmanglar.
Mana shu joyga. Voy aka, nima deysiz? Bitta Buxoro. Men ham qilib beraman, deng 10 millionga o'sha darvozani. Undan ham. Chunki bizga sexda ko'p qon o'zida turadi. Faqat ertagaga dang deganda qarang deb ketib qolmasin, shunisini ham hisobga oling. Ertangi kunda safarda turib zakasi beraladi, kelganlardagi deya. Buxoroli akamiz so'z shunday bo'lyapti-da. Men bilan o'zlari aytibdi, yaqin 2 yil gaplashib yurgan ekan. Sizga buyuraman deb turgan ekanlar. Qanaqadir bir kishiga ilinganlar-da. 19 million ish bir pulni tushirib bo'libdilar. $100 ana shunaqangi holat sizlarda bo'lmasin, so'rab qolaman. Darvozani yo'q tutgan ekanda. O'sha darvozachi, darvoza yo'q sizga tutgan ekan. Ayollar telefon qilsa, telefon ko'tarib tutgan ekan. Nima qilay deylar? Unaqa holat juda ham ko'p bo'lyapti. Shuning uchun oldindan. Ha, hali maqsad nima qildirish emas. Qarab ish qilinglar. Hammani chetda turib zakaz qilasizlar. Zakaz qilganda keyin hali har xil bir xil chiroyli gaplarga uchmani. Albatta. Sexdagi odam ozgina hali gapni biz yetkiz gapira olmasmiz, lekin materialini, sifatini yetkiz. Ishimizga javob beramiz. Albatta. Shuning uchun aldanib qolmang va shoshmang. Nima desa bo'ladi? Ozgina narx hali qilinsa, endi to'g'ri, har kimga har xil, lekin bitta hisob olib qo'yasizlar. Masalan, uchun darvoza yasay turganda ham bular bilan mana 4 yildan oshiq ishlab kelyapmiz. Birgalikda voyta akamiz bilan bu yog'i karantinda oldinida bu yog'iga xudo xolasa yana bu yog'i davomiy bo'lsin. Hozir mana darvozani demak kvadrat metr nech puldan bo'ldi? 1 million 700 000 dan bo'ldi kvadrat metri, 1 kvadrat. Arzonlatish yo'li bor. 1 million 400 000 ham qilib berasiz. Bundan arzon qilib berlar edi, lekin masalligini kelishilgan holatda bo'ladi. Boya aytganimda yo'qolashadi. Yo'qolashadi. Agar o'zlari, masalan, yoqtirgan foson bo'lsa, uni tashlasalar, uni ham qilib beraveramiz. Shukurnish desalar, shukurnishda qilib qo'yib beramiz. Endi ularni siz Rossiyada ko'rasizmi, Amerikada ko'rasizmi, Koreyada ko'rib qolasizmi? Yoki Google'dan ko'rasizmi? Tashlang, qilib berishadi. Albatta. Mana bu darvozamiz endi Stampovni. Bu ham o'sha Farg'ona tomonga chiqib ketayotgan. Bu mana o'sha orzoro varianti. Orqa oldi vibralik, listlarimiz 1-3lik. O'sha Yaroslavskiy kraskamiz, mana vibralik orqa oldi, ha. 1 kvadrat metr 670 ming so'm. Bitta urib ko'rsatib qo'ying uni ham. Mana, eshik ochilib ketib qoldi. Har qancha aybi, har qancha nimasi bo'lsa, sexda bo'lsin. Ha, mahkamligi zo'r. Alloh xolasa. O'zi ham mana chekkalariga vibralarda qilishgan. Mana shu oldiga sochgan toza kraskamiz orqa tomoniga ham sochiladi. Listlar 1-3lik bo'ladi, qovurg'alar 6ga 4 bo'ladi, kesaki yondorlari 2 yo'ni, tag 10lik shivellar bo'ladi. Vibra degan narsa mana bulsi ham oldida ham orqasida bo'ladi. 670 ming so'mdan kvadrat. Mana endi hozir men materialni tushuntiraman dedim. Bu narsalar bizga anaqaga rosa gap ochib qo'ydi-da. Mana o'sha 8ga 4 qora qalini. Stenes o'sha mana qalini. O'sha 6ga 4 qora qalini mana stenasi. Xo'p. Endi mana u sal parashrog'i mana. Bu sal emas, anchagina parash. Anchagina parash, lekin bozordagilarni oldida Sardorbek bu qalin deydi bozordagilar. Mana. Mana uni qora qalin, mash qalini deb savdo qilishadi. Biz mana uni qalin deymiz, eng qalini mana u. Yo, endi qolganlarning aybini ochishmas, lekin mana shu narsani bilib olishingiz kerak. Bilib olish kerak edi, ertangi kunda har bir inson zakaz berayotgan narsasini pulga qildirayotgan. Aka, endi 1 yildan keyin almashtiriladigan narsa emas-da buni, ras qo'yilgandan keyin ko'proq ochiladi. Farzanddan farzandga qoladigan narsa. To'ppa to'g'ri. Mana bu darvozamiz yana bir o'sha chiroyli trenddagi 3 qavatli darvoza bu ham. 2 qavat 1.8 list qilib, orasi 2 qavat qilib shunchalik qilinglar. Mana o'sha 8ga 4 qora qalinligi mana bilinadi mana. Rashan aka ko'ra turgan bo'lsangiz, sizga mana shundan tavsiya etmoqchi edim. Xudo xolasa, mana ulari konus sumon. Nima edi? Force sumon bo'ladi. Ya'niki, mana bu yerga yorug' tushib, bunday qilib turib, bir-biriga shunday qilinadigan bo'lsa, ertaga yorug' tushishi mumkin. Shuning uchun bir-biriga ichiga kirib turib, mana shunday sparka. O'shanda zo'r bo'ladi. Suv tushsa ham, masalan, bu yerdan sizib chiqib ketsa, zang oqmaydi-da. Ha. O'sha tomonlarni hisob ko'ring. Mana har bir darvozaga obvezatelni mana grunt topga sochilishi. Qaysi qandoq bo'lishdan qat'iy nazar. Farg'onali yozuvlar shunchalik bo'pti. Shunchalik 2 qavatli o'sha haytekki mana etiga o'sha qora nima qilingani bu. Ha, qilinadi degani. Orasiga olding haytekka nima qo'yardik? Lazerda kesib qo'ylardi. Uni o'rniga bular bunaqa buyurtma qildilar. Juda. Mana bu darvozamiz endi yasalyapti. Eskraska tayyor bo'layotgani.
Xo'p, bu yerda bu ham bitganda xudo xolos keyingi safargi yo'llarimizni ko'rsatib o'tamiz. Albatta. Mana endi atayin buni beskras ko'rsatyapman. Mana hozir gapirganingiz uchun mana forsi. Forsda. Mana o'sha 8 ga to'g'ri qora qalini, hattoki mana bu yerga qo'yganingiz qarashni ham mana qalinligini ko'ryapsizlar. 18 dis bezuloq bo'lgan, behijolat. Mana ana bir qonati haddan yochiladigan. Mana o'sha 2 qonati. Shuni son ham o'sha chetda turib zakaz berganlar. Chunki haliga uzi yo'q, kuzi yo'q qilmaymiz-da. Bizdan ketguncha egasi ketguncha bo'lmaydi. Har bir materialga konkretni ahamiyat berib ish qilinadi. 18 list mana kuydirilgan list. Bilishmaydi-ku deb yo 17 yo 16 listga chiqib bosib olmaymiz. Chunki dorvazdan topadigan pulimiz biz o'zimizga yetib ortib qoladi. Biroq haq xudo xohlagan bo'lsa keramiz. Behijolat shu tomoniga. Hozir tepada ham ko'rsatamiz. Albatta, tepadagi sexlardan ham o'z ishlarini ko'rsatamiz. Va hali yoz o'tmoqda soz, xudo xolasa kachelalarni zo'rlari bor. Uni ko'rib mazza qiling. Yidamas. Bu kraskamiz Sharner deb qo'yiladi. Shagrin. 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 Shagrin deyiladi. Parashka o'ydasa ham tushunishadi. Chunki bular gradustlarda pishib, yetilib chiqadi. Endi haliga yetilib chiqadi, balki o'zimiz tilda aytaveryapman. Qani bir tushuntirib bering buni. Darvozamiz o'sha yangilik fason. Aha. Mana bu yerlarga ham ahamiyat bering. Mana bu narsalarni ham bo'lacha qilib qilingan. Aha. Bu narsani ham o'sha o'zimiz Xitoydan olib keltirdik, qolipga qo'shimcha qilingan. Voy. Hamma narsa yangilik bo'lyapti. Razmiriga tushsa qilib beraveramiz. Juda ham. Shagrin kraska sochilgan. Shagrin sochiladigan bo'lsa, vibra, ashnaqa narsalarni qo'ya olmaymiz. Chunki shpaglovka tegadigan narsa ortadi-da. Ha. Vibrali qo'yib bering, deilsa shagrim sochmaymiz-da, mokri oldingi sochayotgan kraskani sochib beraveramiz. Vibrali bo'lsa, yo, vibra shart emas, shagrim sochib bering mangasini qilib beraveramiz. Bu darvozamiz kvadrat metr 670 ming so'mdan. O'sha kesaklarni shivallar qilamiz. Xohlasa mana qomdagi yaltiroqlarni qo'yib beramiz. Nikel. Rasmida ko'rsatgan. Bemalol. Xohlasa manga skroniroq narsa kerak desa, qo'ymay qilib beramiz. Bemalol. Bu haytagimizni mana bu fasonda, pechatli bo'lsa. Arzon formasidagi fason. Yangilik qilib qilingan. Xo'p, buni mana ko'radigan bo'lsangiz, nari kraskalarda nima ustunligi bor desangiz? Buni olovda nima qilinishligi? Kraskasi ko'chmasligi. Aha. Kraskasi 200 gradusda pishadi bor-ku. Ha, shunday, o'sha tomoni bor. Shuning uchun bunimiz mana shu kraska ko'chtilarga nuqta qo'yish maqsadida qilingan ish. Kvadrat metrimiz 670 ming so'm. 670 ming so'm. 1 kvadrat metri. Xo'p, bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, chechellardan mana chechen fason. O'tgan safar bardavoyda? Oqi ham bor edi. Shikalant bilan orqasi mokri edi. Orqa oldi bir xil edi. Bu endi Toshkentli akamiz talab qildilar. Ikki qavatli, shumkali, orqa tomon tekis listli bu. Yo'g'i? Ha. Mana urgandagi holat ko'ring, muvozanat. Juda ham zo'r. Vaqti udar narsa. Hamma narsasiga ahamiyat berilgan. Ammo darvoza ozgina kichikroq, lekin moslamasini joyiga qilingan. Bu darvozamiz kvadrat metr 1 kvadrat 1 million 400 ming so'mdan. 2 qavat o'sha 18 list bo'ladi. Kesaksi 2 yo'ni, tagi 10 shvellar bo'ladi. Bu tashqariga ochiladigan bo'lgan. Albatta. Akamlar tashqariga ochiladigan talab qilgan. Darvoza xonalariga udobniligiga endi kimdirdadir. Ichkariga yaxshi zinapina bo'lmasa, boshqa bo'lsa, bemalol ichkariga. Agar tashqariga deysa, mana tashqariga variant qilib berishaveradi. Muammosi bu ham xuddi shunday ekan. Endi har kimga har nima-ku. Masalan, mana bu darvozamiz, yana ham kurtoya. Aha. Ozgina qo'shimcha yangiliklar. Skromni kurtoy fasonida. Salutni narsa. Behijolat. O'sha bu dum-dum qilyapti. O'ta. Masalan, bunimiz qancha chechillarimiz? Bunimiz ham 1 million 400 ming so'm, bu ham 1 million 400 ming so'm. Bemalol. Aksariyat sizda mana shunday kurtoylarimiz 1 million 400 ga to'g'ri kelyapti. O'sha 2 qavatli shumkali, masalan, razmiriga qarab, darvozamiz razmir kattaroqligi uchun, klient talab qilgani uchun mana buni ko'pchilik kesak qiladi. Ha. Bu 10 ga 5 profildan qilingan ramkasini. Buni o'z yonida addenni kesaksi bor shvellari. Ha, shvellarda. Shvellari bor. Alohida. Mana buni o'sha profilda o'sha talab qilingani uchun haliga bizdan so'ralsa imkoniyatimiz bor. Yo'qsa ko'proq 8 ga 4 qilamiz. Bu birini. 8 ga 4, ichlari 6 ga 4 bo'ladi. Bu akam o'sha 10 ga 5 talab qilganlar uchun 10 ga 5 qilingan. Juda ham. Klient talabi shunday bo'lgan. Shunday. Darvozamiz ham mana oshiq-moshiqga ham e'tibor beringda. Haliga nima qilib qo'yilmagan, kichkinasi ko'p qo'yilmagan, behijolat blankalarni qo'yib mana. Ha, o'sha chetda turganlar menga tushuntirib berayotganimni gapirishadi-da. Xudo xohlagan bo'lsa, materialini ham o'zi ko'rsatdim. Bemalol o'sha ishlash kerak bo'lgan qo'l qarim material. Masalan, mana yo'niga urganimdagi holatni ham ko'ryapsiz. Bemalol listik qavatish kachisini beraveradi.
Yani doksiz ting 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 qilib turmaydi da, to'g'ri gapirish kerak. Boya bekorga 1 million 400 madam, pastda ko'rgan bo'lsalaring mana 1 million 700 ligini ham ko'rsatdik. Xuddi o'shanda siz bu yerda tanlashingiz mumkin. 670 ming so'mdan uyog'i ketaveradi. O, siz tanlaydigan bo'lsangiz, temirlari vobshe bunaqa bo'lsin, vobshe bunaqa bo'lsin degan bo'lsangiz, ketaveradi 400 500 dollarga ham qarab ketishi mumkin kvadrat metri. Lekin haliga bir kishidan ortib, bir kishidan kamib ketmaydi qo'llarda. Ha, manovlarda. Xudo xolagan bo'lsa, haliga nima bo'lmaydi, behijolat. Bir kishi kelib, ishini chaqirganda, kim dorozani ko'rsa, ishqvoz bo'lsa, xudo ozgina hamyonga qarasa qilsa bo'ladigan narsa. Tushunarli. Hamma bob, o'rta holatda mana bemalol. Farzanddan farzandga qoladi. Ha. Xizmatidan, kachistresga, bulusga javob qilamiz. Tushunarli. Behijolat. Toshkentlik akamizga chiqib ketayotgan. Oldin ham bularga doroza qo'yib berganman 2 ta 3 ta. Yo'q. Begozlari ham kelishgan, oshnog'aylar ham kelishgan. Juda ko'p qilaman. Behijolat. Bunimiz Samarqandga chiqib ketayotgan Stampovni darvozamiz. Aha. Mana hozirgi gapimiz isboti. Mana vibraligi. Ha. Mana materialni qalinligi. Buni o'sha endi orqa oldi vibralik qilib qilganmiz. Bunga endi shagri sochi bo'lmaydi. Shagri sochi bo'lmaydi. O'zimizning mokri kraska. Mana vibra ham oldida ham orqa tomonida. Buni ham o'sha kesak yondollari, ikki tuyoni tagi 15 shivellar bo'lgan. 6 ga 4 qora qalini sharnir tomonga qo'yilgan, ichlariga parash qo'yilaveradi. Ichlarida yuk yo'q. Aslanda yuk tushadigan joyi mana oshiq mashiqida. Qirg'oqlar, chunki darvoza ochilib yopilganda muvozanat pun ishlaydigan mana shu profil. Tushunarli. Mana bu sharniri, oshiq mashiqi. Kesaksin duxtavr qilinsa ham oltita ishtirib devol chekkasida qoladigan narsa. U qop ketadi degan narsa. Qop ketadi. Aslanda yuk mana bunda aylanadi. Yuk bunda, chunki darvoza ochilib yopilganda. Qonni muvozanat mana bunda. Shu narsani ko'pchilik tushunmaydi. Darvoza-ku, ko'rinishi bir xil, fasadi bir xil deyaveradi. Yo'q, ichida masalligida ish katta. Masalan, krasot sholda grunt topki. Grunt topki ham 5-400 ming so'm narsa-da. 10 kvadrat darvozaga 50 ming so'mdanga farq qovaradi grunt topkini o'zida. Bu narsani haliga bozorda o'ttakashni tushuntirmaydi-da. Darvoza darvoza qilinyapti, qilinyapti. Endi darvozalarni bo'yatib o'tganmizda rasmlarda tashlab bemalol sizlar xohlaganda darvoza yasatishingiz mumkin. Endi bu yog'i yo'q. Boya aytib o'tganimizda xudo xohlasa, ha, mana xohlaganlar. Kimdir tapchan deydi, kimdir karavot deydi, kimdir so'ri deydi. Bizda so'ri deyiladi. Bu yerda Namanganda karavot deyiladi. Chetda tapchan deyiladi. Bu yig'ishtiriladigan shoh so'rilarimiz. Shoh so'rilarimiz oshiq mashiqlik. Taxtalari bilan taxtalarga laklan sochib qo'yilgan, fors qilib o'rnatilgan, bemalol yig'ishtiriladi, qishqiroqli kullada. Chekka mana hinda kichkina joy bo'ladi. 35 sm joyga joy bo'ladi. Razmeri 2.5 ga 3. 2.5 ga 3. Narxi bunga mana shu oldi tomoniga qo'shimcha qilganimiz uchun 6 million. Mana bulari mana bu yerga qo'shimcha qilingan. Ikki tomoniga mana bu yerga qo'shimcha qilganimiz 6 million. Mana bu qo'shimchasi yo'q, 5.5 million. 5.5 million. Mana kesaklari ham, mana hamma narsasi eng yaxshisi bo'lgan, behijolat. Rangini xohlagansiz sochaveramiz. Shikalani bor, mokrisi bor, ochiqrog'i bor, to'qi bor. Endi mana bulisi bu yangi chiqibdimi? Chiroyli chiqibdi. Buni endaligi qo'yib qo'yib ustiga yopiq naves sifatida foydalansa, haliga dam olishga borgan joylarda qo'yib qo'yish mumkin. Yo xonadonda sharoit borda yopiq joyi yo'q. Mana shuni qo'yib qo'yilsa, bemalol yomg'irlardan o'tiblaydi. Mana shu dizaynni olib turib, endi siz oshxonalaringizga pastga so'rilar terasiz-ku. Hozirgi kunda mana g'ovo degan joylar bor. Ashu joylarga so'ri o'rnatib turgan akalarimiz. Mana shundan xudo xolasi o'rnatib qo'ysalaring, uzoq yil sizga xizmat qiladi, chiroylikkina bo'ladi. Ayniqsa mana sharnirdan qilinadi bular. Juda ham zo'r xizmatingizni qilib beradi va usti ham yopiq bo'ladi. Bunisi endi o'zi karavotimiz 2.5 ga 5.5 million so'm. Qo'shimcha bo'lgani uchun material, leksan, bular hammasi 8 million so'mga dastavkalar bilan yetib boradi. 8 million so'mga mana shu holatda. Mana shu holatda. Agarda klient talab qilsa, 2.5 ga 3 emas, menga kattaroq qilib qilib ber deyiladigan bo'lsa, mana tomonni qo'shimchasini maninga qo'shilgan addeni aytamiz. To'g'ri karavot buyursalar ham 2.5 dan 3 dan tashqari holatida qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, o'sha materialni pulni qo'shib aytamiz. Mana bo'lsa-yu, mana undan tanlansa-chi? Bemalol. Farqi yo'q, farqi yo'q bular. Xohlang undan, xohlang bundan. Mana bu ham misol uchun chiroyli so'rilarda. Mana xuddi shunga misol uchun mana uni o'rnatib bering deysiz, o'rnatib berib so'radi. Bemalol, hech qanaqa nima joyi yo'q mana. O'sha mana uniga ham o'sha shurpo qilingan samarezdan g'amma. Ha, bemalol. Buni ham bo'shatsa bo'laveradi. Mana hamma yog'i gakabotli samarezli ana. Ko'rsangiz bo'ladi mana. Pas ko'rsa bo'laveradi.
Aha. Juda ham. Bu ham o'sha, mana. 2.5 ga 3 oldi tusug'i. 6 million so'mligi. Mana bu lusga mana atan taxta qo'ymadik. Ha, ko'rsatib qo'yilishi uchun. Mana orasiga o'sha stoka qo'yilishligi. Taxtalarning qo'yilishligi, oshiq-moshiqlari mana punni har bir detalga ahamiyat berilgani. Mana endi beskraska holati. Beskraska holati. Mana bu yoqda mana bo'layotgan jarayonlar mana. Hammasini, kachaylar, kalavotlar, materiallar, darvozalar qo'yinchi, xudo xolagan bo'lsa, Sardorbek shunga ehtiyot bo'lasiz. Mana bir ajoyib bo'gani bu ham. Bu ham rangrasi chiroyli balotovi bo'lib. Ajoyib. Kimdir qilib boshqacha qilib urganmiz. Mana bu yerda mana o'sha supu qo'yadigan, chopi, endi kofe, o'yinchi nima qilinadigan bo'lsa qo'yib ichiladigan. Bulimiz ham o'sha 500 dollarligi. Mana bu ham. Mana bunga ham kraskasini bir boshqacha bejirim qilib urganmiz. Bemalol mana yig'ishtiriladi, divan bo'ladi. Yollari yotqiziladi. Zanjirlari bor, yotqizib olib, uchib o'tsangiz ham bo'laveradi. Albatta. Bu ham qulayroq, arzonroq keladigan kalamizgacha. Albatta, mana bulisi. Mana bulimiz mana high-tech formada, oddiyroq, ammo xizmati uni ham, buni ham bir xil. Buni ham o'sha ustiga annisingari Lexan'larni yop beramiz. Aha. Yopuqlar bo'ladi. 3 million 200 ming so'm. Lexan'siz bo'lsa-chi? Lexan'siz bo'ladigan bo'lsa, Lexan'ni skidkasini chiqazib yuboramiz. Data qo'yib beramiz 3 million so'm. U ham bo'lmasin deyiladigan bo'lsa, 2 million 800 ming so'm. U ham bo'lmasa. Mana shu holatda bo'ladi. Ha, buni aka, mana ertaga mebelni qilib ozgina yumshoqroq qilish xohlasizchi. Unda o'sha mebel hech bir rasxati bo'ladigan bo'lsa, taxtamiz skidkasini chiqazamizda mebelni qo'shimchasini aytamiz. Aha. U ham o'sha. Buni ham gaplashinglar. Bemalol. Kimda nima talab, nima savol, nima gap so'z bo'ladigan bo'lsa, xotirjam aloqa chiqib tushuntirib ma'lumot bersa bo'ladi. Juda ham zo'r. Xursandman, men o'zim olganman va shuning uchun sizlarga ham tavsiya eta olaman. Mana bu yerda o'sha neobichni antikvarlarimiz bo'lyapti. Keyingi videolarimizda xudo xolasi sizlarga chiroyli qo'yib o'tkazamiz yoki o'tib videolarimizni pastroqdan qaraydigan bo'lsangiz, ajoyib so'rilar va kachelalar mavjud. Ularni ko'rib chiqib ham bemalol. Yoki boya aytib o'tganimizda nomer saqlanib qiling. Katalog so'zini yozsangiz bo'ldi. Salom. U bu deb o'tirishingiz chatmas. Endi o'zingizga havola. Shuni rasmni tashlang yoki sizda bo'lsa yoki ularga katalog siz hammasini tashib berishadi. Yoqqanini tanlab tanlab narxini bilib va manzilda aytib turib, u yog'ini keyin ozgina zaklat berib turib qildirsangiz bo'laveradi. U yog'i xudo xolasi o'zlari olib borib chatga qo'yib o'rnatib berishgandan keyin, ya'ni endi mana o'zingiz bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ldi. Albatta. Nima dedingiz? Albatta. Gap yo'q. Salomat. Xudo xolasi rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Aloqaga chiqib o'rasizlar.